Jahon va O'zbek shou-biznes vakillarining Instagram sahifalariga joylashtirgan qiziqarli foto va videolarini e'tiboringizga havola qilamiz. Ozoda Nursaidova Xalqlar do'stligi san'at saroyida bo'lib o'tgan konsertidan so'ng ijodiy guruhini ko'k jiguli shaklidagi tort bilan mehmon qildi. Turk aktrisasi Ede Ece qizi Mina bilan tushgan suratini sahifasiga joyladi. Xonanda Durdona Qurbonova dengiz bo'yida tushgan suratini muxlislari e'tiboriga havola etdi. Bollywood yulduzi Priyanka Chopra turmush o'rtog'i Nick Jonas hamda qizalog'i bilan Dublin shahridan ko'rinish berdi. Xonanda Gulinur yangi qo'shig'iga klip suratga oldirmoqda. Ummon guruhi xonandasi Shohrux Zikr 007 avtomobilini xarid qildi. Xonanda Afsona dugonasi aktrisa Asal Shodiyeva bilan uchrashdi. Xonanda Asliddin Do'stov o'g'lini uylantirdi. Xonzoda Do'stova ukasining to'ydan videolavhalar tayyorladi.